Ben yomg'irga betmish. Yog'sa yig'iyversin. Bilemsen, yomg'ir yoqsin ishchim pishidi. Sen onu to'xtamaysan-da, Cherchi. Sen ko'nglinga pisandga men ish qilish kelsan, ochiqlansaq bo'lmaydi. To'g'ri, yomg'ir yoqsa, losidi bo'lib qolaman. Nimishqa? Rostini desam, yomg'ir yoqsa, yomg'ir ovozidan boshqa tegish yo'q. Yetim siraydi ekan-sanda? Ha. Yana yomg'ir yoqsa, hamma narsa g'uva ko'rinadi. Hatto qushlarni naqsh-navo qilolmaydi. Sen maqsading nima? Qushlar nimishqa yomg'ir yoqqan biri chiqib navo qiladi? Acaba sen qarab turib ularga uzoq tegib qolsin deb. Ularning ovozi yomg'ir ovozi besib ketadi. Yomg'irda naqsh esa ovoz buziladi. Quloq seningni nazlaga hikoya aytib beray. Yana ko'tillaydigan bo'ldi. Men ishonaman. Kuni havo shundoq ochiq ham issiq edi. Men bir necha do'stim bilan orzuim qolmag'acha naqsh aytayotgandim. Tuyuqsiz qattiq yomg'ir yig'ib ketdi. Ammo biz naqshimizni to'xtatmadik. Biroq yomg'ir borgan sari kuchayib ketdi. Biz naqsh aytayverib, birdan yerimizdan qichish qolmag'ini his qildik. Mening ovozim tutilib qoldi. Mening ovozim tutilib qoldi. Yana uyqum turib qolgandek bo'lib qoldi. Shundan qilib fojia boshlandi. Men tuvan ovozim naqsh aytolmaydigan bo'lib qoldim. Tuvan ovozim naqsh aytolmaydigan bo'lib qoldi. Aytamsan aytmaylik qo'y. Buning shug'lig'idek nimasi bor? Sizlarni ish biladi deb ishga qiz gap qilib qolgandim. Nima? Ishga qiz? Ma gapni ko'ring endi. Naqsh cho'qsiq tegib qolsa bo'lmaydi. Qushlarning hammasi naqshchi. Bir muncha gap qilding. Sen kasgamas vaqirgan turib, naqsh aytdim deb atsang-ku texi. Men tuvan ovozda naqsh aytdim. To'g'ri, buning uchun qilgan apkiningni hikoya qilib momaylarda ko'tildiraversan. Cherchi, bek shaxsiyat ekansan. Bu mijozing o'zgarmagidek. Sen yuz tashlab turgan narsa yo'q ekan. San'atdan o'rgatilmaydi ekansan. Askan to'pini ko'zimda yiqil. Mening to'pim aska emas. Asik qolma bir deb ekansan.
Nima dedim? Yana bir degina to'pim bilan meni haqoratlashga paytandingmi? Voy buzoq! Bo'ldi, urushmoqlar. Seri qushqash, cherchi, bu nima qilganinglar? Tanishib nima qilasizlar? Nima foydasi bor? Jidallashgan sir ko'ngling g'ash bo'ladi. Pek ahmoq ekansizlar. Do'stlar ora tushunishmaslik bo'lsa, tushuntirib qo'ysanglar bo'ladi-ku. Buna uningda cherchi jim tut. Jidallashmay atish qilinglar. Avval urishdi. Bir-biringlarni ayblamay atish qilinglar. Hammani qilgansan. Boshqalarning ortiqchiligini ko'rish kerak. Hammani qilgansan, sanaki. Bo'ldi, cherchi, sen top o'ynashga usta bo'lgandan keyin seri qushqashga o'rgatib qo'y. Seri qushqash, sen uningga naqsh aytishni o'rgatib qo'y. To'g'ri. Ma'qul, shundoq qilay. Men uning eski topini o'ynay. Uningga naqsh aytishni o'rgatib qo'yaman. Yomg'ir to'xtaydi deb qorong'i to'xtadi. Endi kun chiqadak yana o'ynaydigan bo'ldik. Men asla top o'ynashni bilmayman. Hech qisi yo'q, o'ynab boqmamsan. Bo'ldi, boshla. Bo'ldimi? Burnim bo'lmagan sen. Yo'q. Qo'miz topni o'pdan tutdim. Shundoq, o'yna berayli. Endi sen boshla, ha? Bo'ldimi? Yana yomg'ir yog'di. Bu havanisi. Ilgir yomg'ir xo'shal o'ynamasak yana yoqqilib turdi. Men xo'shal bo'lmagan. Sen? Bo'ldi qilinglar, urushmoqlar. Men emas, u urushmoqchi bo'lyapti-da. Yaxshimsizlar, ballari. Yaxshimsiz daraxt podshoyi opon. Yomg'irning yaqqini o'pdan bo'ldi. Sizlar unda qarmamsizlar? Albatta, usti beshimizni yo'l qilayotgan tursimi yaqin o'bdan bo'ldi deymizmi? Sizlarni ballarim deb ko'nib qaptiman. O'zgartanmi gidakman. Bundan keyin sizlar bilan yaxshimsan Simba? Yosh yayloq podshoyi, yaxshimsan Bimbo? Yosh o'rmon podshoyi deb salomlashay. Yaxshimsiz opon. Yaxshimsiz daraxt podshoyi. Bu bak eshib ketdi. Jim tursingiz-chi, qimirlayapsiz-ku. Ajab jim turmadi. Bilishing kerakki, cherchi. Suv hayotning manbai. Suv bo'lmasa, daraxt bo'lmaydi. Daraxt bo'lmasa, o'rmon bo'lmaydi. O'rmon bo'lmasa, hayvonlar yashamaydi. Suv bak muhim. Daraxt bo'lmasa, havo saf bo'lmaydi. Chunki daraxt havoni tozalaydi. Uning degani to'g'ri. Oqsoqollik qilishga pek amroq. Shundoq. Bo'ldi. Yomg'ir yaxshi bo'lsin-mi? Endi to'xtasin. To'xtamasa bizni bezor qilib qo'yadi. Nima degan talelikman? Ovozim pek yiqimliqdi. Tuta. Tutib oldim. Endi samot. Nima bo'ldi? O'ynamamizlar? Topni o'ynab bo'ldik. Endi naqsha aytaylik. Naqsha aytaylik? Qanday naqsha aytamiz? Avval oddiy, sen aytolmaydigan naqshni aytaylik. Endi so'ng keldi. Cherchi, ayta, biladigan naqshani ayt, tas emas. Yaxshi bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Yo'q, bo'lmadi. Tez turib, cho'nqir nafas olasan. Osmonga qaraysan, hech nimani o'ylamaysan. Mana mendek nafas ol, ayta. Qarab, cho'nqir nafas ol. To'xta. Peshona egiz ketdi. Yaxshi, aytaymi? Ayta. Yana birdek, esonda chiqdik. Boshni egiz ko'tarmiz. Bo'ynimizda erkak qo'yib
hadi tez barayli. Aşkı çakabı da Tez. Au, au, au. Au, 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 au. Yerib ketdim. Bo'ldi, bugun mushagichi bo'lsin. U qani, yordam Qaysi qilay. yordam? İçinişlik vakırga yardımcı. Biz ağlap yetip geldik. Yarısı eğir mi? Hech kim yorlanmadi. Yarılıptı. Onun avazı şundak için işlek müşteraptı anladı. Biz anladık. Ras, biz saq, hech qaysimiz yorlanmadik. Yarladı qala çıkın ba. Meni qolğum sezgir. O avaz çoğun neşedin ağlandı. Biraz. Senin buldun mu? Hiç kim yarlanmadı degendikken asla kesala bulmam Ne yok. qilyapti? Ma'lumidin. Bulduk kılıp çapsan kettin mi? Berip o yadırını ızdama. Onun degeni to'g'ri. U bo'ylaydi Ko'ngil emas. bo'lgan Rahmat. Rahmat. Meni qolğum çatak o'xshaydi. Qiziq ish bo'ldi bu. Emirse başka yerini izlep bakaylı. Mayli. Jur ola. Rahmat, og'indirchilikqa yaraydi ekansizlar. Meni satlashdan saqlab qoldinglar. Sizlarga qanday rahmat aytishimni bilolmayapman. Sizlar qoldingizlar. Şengensin benim kollam işlemdikken. Yaxshi bo'ldi, bolalarım. Qaltisgansizlar. Sizlarning bu fazilatinglardan qattiq ta'sirlandim. Rostini desam, sizlarga zo'qim kelyotidi. Buni isbotlash uchun sizlarga sovg'a beraman. So'g'a, qandoq so'g'a? Soğuk, soğuk. Qandoq so'g'a? Qani u so'g'a? O bir narsa emas, o'rmondagi bir yer, go'zal tog' jilg'isi. Biz o'rmonning tag'jilg'isini obdan bilamiz. Shunda sizlar kichik vaqtinglarda butun o'rmonni aylanib bo'lgan, lekin bu alohida joy. Bu tog' jilg'isida dunyodagi eng chiroyli gullar bor. Ularning turmushi shunday tinch o'tadi, ularni hech kim ko'rib boqmagan. Amsi nima qarab turmiz? Chopsam boraylik. Aldırmanglar, bolalarım. Men bu tog' jilg'isining jimjitligini saqlashim kerak. Shunga boshqalarga tinmanglar. Biz tinmaymiz. Agar tinib qo'ysanglar, u chiroyli gullar dafsanda qilinadi. Sizlar avval qiyoq yomishib chiqib, ondan g'arbga mangsizlar. Menib Tikyoning yeniga kelganda bir chig'ir yo'lning bo'yida qoqshal bo'lay deb qolgan bir qeri daraxt bor. Bu tog' jilg'isining qo'g'duvchisi. Sizlar uning kameriga kirib, avval o'zinglarni tanishtirsizlar. Ondan tog' jilg'isini ziyorat qilishinglarga ruxsat qilishni o'tinsizlar. So'ng'izga rahmat, daraxt podshohi. Sizlarga omad tilayman, bolalarım. Xo'sh. Chopsam kiringlar. Ma'qul. Kirabim bu. Qo'g'dug'uchi iloh. Mening ismim Senba. Ular mening do'stlarim. Binbo, Cherchi, Seri Qushqash. Sizning bu go'zal gul dunyosini ziyorat qilishimizga ijozat qilishingizni so'raymiz. İcazet qilishdan burun sizlarning samimiy yoki samimiy emasliginglarni, bu alohida yerni ziyorat qilishga loyiq keladigan kelmaydiganinglarni isbotlayman. Amsa, buludu. Men doim boshqalarni bizor qilib qo'yman, biroq hech kimga ziyon yetib boqmadim. Men shundoq ba'zi qo'yim tutib qoladi. Biroq buni deb ziyorat qilib qo'ymisiz, adil bo'lmasmikin? Bu yamu boshqa yerlarga o'xshash ekan bu. Bugun sahar bek salqin bo'ldi. Havo shunday yaxshi ekan. Bo'tchilarimning hammasi echilibdi. Shunday bek chiroyli bo'lib ketibsan. Qara. Begoniya, ular texcha uxlab yotibdi. Sabda gullarga qara, bek chiroyli bo'lib ketibdi. Hamma oltin rangga purkilibdi. Quyosh nuri jahonni isitibdi. Shunday o'qdali isitdi.
Rostla bek chiroyli ekan. Bu yening chiroyligligiga hayron qilyapman. Bu jilg'ining go'zal manzarasi kishining mastligini keltirdi. Opol bizni mushlarni ko'rib olsin deb tikanda. Shundoqmi? Demakchi bo'g'inim bu yer menga bek yoqdi. Bu go'zallik tarbiyasi. Chirchi, bu go'zal manzillarni ko'rib, biror ko'plik she'r yoki yiqimliq naqsh o'qigan kelmadimi? Shundoq qilsang, ajoyib bir tuyg'uga kelib qolasan. Bo'ldi maqtama. Oddiy aytganda tog' jilg'isi odamga bir xil kuchli tuyg'u berdi ekan. To'g'ri, to'g'ri. Qutuldiringlar. Yiqin kelmoqlar, jim turinglar. Nima? Bu ovoz nereden kelyapti? Qutuldiringlar. Menga yordam qilinglar. Menga yordam qilinglar. Qutuldiringlar. Bu tivish nereden kelyapti? G'alati ish. Bu yerda ovoz bo'lib qoladi. Sizlar bizni dasmamoqchi bo'lyapsizlar. Yaqin kelmanglar. Angladinglarmi? Yo'q qilinglar. Sizlarga keragim yo'q. Tez qilinglar. Kechir. Men boyi ko'mabdiman. Qasddan dasimidim. Shundaqmi? Agar qo'rqmasang tutish boqayli. Kela. Simba! Simba! Qandoq qilsam bular? Bo'ldi qisoncho. O'zingni bezol. Bo'lmasa ochig'im kelib qoladi. Ochig'im keladi. Amis tutish boqayli. Senda qo'rqadingmi? Mening tishimga tegmoqchimisan? Qiynayapman senda qilmoqlar. Bizning urushimiz yo'q. Kechiringlar. Boyislarni qo'rqitib ammo qasddan qilmadim. Yolg'on. Tog'jilg'isini qo'rqitish uchun jinimni ketishga roziman. Bo'ldi, eri, o'zingni tutib ol. Ularni opol avatgan. Ularni opol evatishi mumkin emas. Ularning bizni dastigisi bo'lsa, burun dasaydi. Urushmanglar. Sen aralashma. Men sizlarni qiyminglarni yavattaman. Bo'ldi qil. Bobo urvasin. O'zingni bezol. Men sizlardan qo'rqmayman. Chiq bo'lsanglarmi mayli. Kelinglar. Hammanglar kelinglar. Hammanglar kelinglar. Chiq. Chiq. Qandaq bo'lamdi ekan? Men yengildim. Yengildim. Bo'ladi. Ama sizlarni kechiray. Sog'-salomat o'tibinglar. Mijozing o'zgarmaydi. Shundoq, Simbami yengilligiga tanmaydi. Eri bek tortinchoq edi. Shunisi mijoz bek kichik. Boy sal oshirib o'tdi. Kechiringlar, bu yerga hech kim kelib boqmagan. Sizlarning qadam qo'yganinglardan bek xush bo'ldik. Biz mushundaq turmushga ko'nib qolgan. Ansirmanglar, biz tushunimiz. Bo'ldi, eri, ularning kelganini qarshi ol. Men baxushal. Bu yerga kelganlarni qarshi olamiz. Sana hech qolma. Sana zo'qim kelyapti. Endi yo'l mangsam cho'qim ehtiyot qilaman. Shundoq qilgan yaxshi. Bilamsan, men degan bokschi. Usta bokschi ekansan. Mahorating yuqori ham botir ekansan. Cho'longlar taksi kelib turinglar. Xayr xo'sh. Do'stlar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh. Xo'sh. Vah, bu tushimiz emas-ku. Shundoq ekan. Bizning xushbo'y hidimiz hammani mast qiladi. Rangimizmi shundoq chiroyli, o'zgacha. To'g'ri, bek chiroyli ekansizlar. Qaranglar, go'zal jamoanglar ko'zimizni chaqirib-devatdi. Rost. Do'stlar, sizlar bu yerda dunyodagi hamma gullarni ko'rasizlar. Xo'sh, do'stlar, xo'sh. Xo'sh, qadrli do'stlar. Sizlar biz bilan xo'shlashyapsizlar. Bizning hidimiz xushbo'y bo'lgan bilan o'zimiz nozik. Biz Janubiy Amerika qit'asidan kelgan, biroq rangimiz yo'q, ko'rkam, qaranglar, chiroyli ekanmiz. Biz Yaponiyadan kelgan Nuruz guli yaxshi ko'ramsizlar? Men ko'rkim guli Gollandiyadan kelgan otdan ko'ringlar. Bekcha
bola. Biz endi ketaylik. Xo'sh. Xo'sh. Bizni unutma. Xo'sh. Xo'sh, Seriq Qushqash, Simba, Bimbo, Chirchi. Shuni sepilli naqsh aytamidiq. Bizni unutib qolma. Topini unutib qolding. Topum qani. Mana o'tirgilni yaniga tashlab qo'yibsan. Topini unutib qolma. Topimni ip qo'yganingizga rahmat. Xo'sh, yana kelsanglar qarshi olamiz. Xo'sh. Simba, kelib men bilan musobaqa qilishingni kutaman. Ma'qul, kelaman. Xo'sh. Bizni unutma. Bugun o'chab obdan o'tdi. Ertaga qo'shog'a tatdiq, endi xush bo'lgansiz. Buni hammani so'rama. Ya'ni kelaman mukammayman, uxmayman. Biroq bu go'zal tog' jilg'isini menga unutib qolmayman. Bu qatimqi ziyorat Simba, Bimbo, Chirchi ham Seriq Qushqashlarda go'zal aslimlarni qoldirdi. Ular bir-birini hurmatlashni, do'stlikni qadrlashni tushunib oldi. Ular yana qanday kechirmishlarni boshdan kechirdiganligini keyingi qismdan ko'ringlar.